Xudo xohlasa, baliq oviga mana qishni kuni inshaalloh o'zi uchishsa, layk, подписка ayamay bosib yurasizlar. Bismillahir rohmanir rohim. Noto baliq cho'da ushlaymiz deyaptim. Yo, ayda oldik. Bugun qara baliq ushlayman deb qara. Bekor anaqa qildingizda, otib Bu qara baliq ushlayman deb. Oldik ayda oldik. Buniki tushib nari yoniga. Tushing orada. O't yurib Hali qo'l. ket. Ama telefon kamerani. Muhokama. Qayerga bo'lyapti? Mana aka. Boshlandi. Boshlandi. Kashetda haydagan ekan o'lmasaga. Mana aka, ikkinchisi. O'ldi. Mana. Urmang. Nima qilasiz? Mana bitta. Mana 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 mana. Tasha, Mana mana mana. Mana bunga tashlaysizlar birdan. Siz baliq yeganini Mana ichi to'la baliq ekan. Mana bitta. Voy tashlang, voy. Sekin. Mana aka bitta. Mana gel bitta mana bitta. Yo'la boraganda bidara tepinib yurgan. Araqqa ichib ol. To'la ichi. Haydaymi sizlarga? Bu tashlang, tashlang bu yerda. Tashlab qo'yavering bo'laver. Katta bo'ladi u. Yo'q, qo'lni qo'yib yubor. Qo'lni shu. Bu yoqda sizni ushlab qo'yib bitarasdi. Bu yoqni ushlamaydi. Voy tushing. Bu kichkina tashlab yuboring. Yashasin. Tashlang. Voy, tashlang, tashlang. Mana mana. Молодец. Tashlavering, tashlavering. Telefonga kim olyapti? Ko'rsat. Mana men olyapman, mana. Turing, YouTube'ga ketamiz. Video qo'yib turmasa. Ushadi, ushadi, ushadi. Voy, Kodlab qo'yamiz. ko'p ushlab qo'yib. Yomon begada o'sha silliq ekan bu baliq. Mana aka. Uni bari kallani tiqib tishlab tishlab olib chiqish kerak. Bitta ko'raylik. Voy, baliq berdi oldi. Kichkina tashlang. Ya, qo'yavering. Ha, haydayapman. Kini bilan chiqib. Iya. Bunda Hozir to'la hali chiqadi. O'ldiringlar. voy mana. Wo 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 wo. Irg'atma. Nima qilyapti? Qo'lini beraymi? Haydayapman umi? Yanta tushib ketdi. Kattalar, ey. Ko'p ketadi, ushlamayapman. Vaqti simidan ekan, ey. Qarang. O'zbekcha qaydang. Ya to'xtanglar, u tayoqqa tuting. Mana, mana mana mana. Voy mana. Bugun Sherzod darajada olan baliq bo'ladi bor. Kesin bu yerda ushlab olaman. Ikkita uchtasini ushlamdi bu o'sha o'zi. Mana aka. Yo'q, olavering, ey. Ha, bo'ldi, bo'ldi, mana ikkita. Voyni. Ona bo'la. Bugun dachada yomon baliq bo'ladi. Ushlamay, bitta katta ushlamay. Mana, mana. Yarim kilo bor. Topding buni, yonidan bitta. Voy, baliq ko'p bo'ldi. Mana baliq pichoni. Sherzod, siz bu yoqda oling, ey. Norka o'zing olmang-da. Olyapmiz. Mana, ikkita bo'lsa ham. Bo'laveradi, bo'laveradi. Shama. Nima? Jikin debdi. Shama. Shilinib ketdimi? Nima qilib baliq shunday ekanda. Voy, narziga sen qani tushyapsan? Shunday ushlamayapman men. Narziga bilan bu qani ushlab qochaman. Ichi bir 5 kilo bo'ldimi? Mana, mana, o'ting bu yoqda ushlayman. Mana. Mana bu yoqqa o'tsin, bu yoqqa o'tsin. Adam birinchi tayoq adam bilan qani baliq bor. Mana aka, bo'lki berdi. Bo'lki baliq. Mana yana ushlagan menga chiqsa bilan. Shuni bilar ekansan-da. Tashlab qo'yaman. Qo'lga siqqan olyapman dengda. E, mana bitta ishadim. Qochib ketayotgandimi? Mana bular kerak yo'qmi? Yo'q, ular tashlang. Ya tashavvur iti enasi boshlab chiqadi ular. Bo'ldi. Qarang, qarang. Ustiga tupurib tashlaydi, ota-onang chaqirib chiqdi. Voy, nega qilinchi, bunday qilchi? Zo'r tirnog'i yo'qmi edi bizda? Go'l tirnog'i yo'q menda. Tatirovkasi bor ekanda gavonda. Omad ishlar bo'ldi. Mana bu yoqda ham bor ekan. Oting. Tushmaydi. Bo'lmasa sopqisiz bo'ldinglar. Voy, bila shinib ketdi yo'q. Bog' yo'q bular. Shundan Ha? Mana bu yoqda ham bor ekan. Qayoqda? Voy, ushladim. Berishdi qara. Ushladim. Ushladim. Chiq, Voy, olib chiqing. chiq da qo'y, So'ng kichkina bo'lsa bunaqa xolos. Mana yana bitta. Kichkina bo'lsa xolos. Chiqdi. Mana. O. Ol yana. Voy, ol. Kal boshini sig'ab ketib qolyapti. Ay, yo'q, ey. Jo'rda bitta qayerga qo'yaq, qayerga tashlaysiz uni? Video qayerga tashlaysiz? Olib qo'yay, ko'ramiz-da. To'xtat, to'xtat, olaveringlar, bitta qilmanglar. Qayta.